Assalomu alaykum. Bugun yana maktab darsliklari haqida gaplashamiz. Maktab darsliklari mavzusi internetda 2-3 kun davomida qizg'in muhokama bo'ldi, chunki ota-onalarning aksariyat qismi maktab darsliklarining ijara haqqi 2-3 barobarga oshib ketgandan keskin noroziligini namoyish qildi va bu masalaga prezident nuqta qo'ydi. Bundan buyon maktablarda darsliklar, mashg'ulotlar tekinga tarqatiladigan bo'ldi. Biz maktab darsliklarining yaratilishi, sohaga joriy qilinayotgan yangi texnologiyalar haqidagi savollarimizga javob topish uchun bugun Respublika ta'lim markazining direktori Shuhrat Sattorovni suhbatga chorladik. O'zimizni qiziqtirgan savollar bilan unga murojaat qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum Shuhrat. Sizga shunday savol bor. Darsliklar hozir yaratilishi, mana shu prezidentning 2020 yildagi farmoniga ko'ra Respublika ta'lim markazi zimmasiga yuklatilgan. Umuman darsliklar yaratilishi protsessi haqida bir gapirib bersangiz, maktab darsliklari hozir bilishimizcha format o'zgaribdi. Bu formatlar qanday qabul qilindi? Qanaqa xorijiy tajribalar o'rganib joriy qilinyapti? Mana shular haqida batafsil gapirib bersangiz. Assalomu alaykum, Shuhrat aka. Rahmat. 2020 yilda o'zim mana shu Respublika ta'lim markazida ish boshladim, Xalq ta'lim vazirligi qoshidagi va oldimizga rahbariyat tomonidan shunaqa vazifa qo'yildi. Maktab ta'limini, ta'lim mazmunini yangilash kerak. Va o'shanda juda ko'p izlandik. O'zi bugungi kunda zamonaviy ta'lim mazmuni nima degani, u qanaqa bizaniki bilan qanaqa farq qiladi, bizda qanaqa-yu, jahonda qanaqa degan masalani ko'tardikdi, o'rganishlar o'tkazdik. Va birinchi navbatda shu butun dunyoda biz ko'rishimiz mumkin, bugun o'quvchilarni hayotga tayyorlash tendensiyasi davom etayotgan ekan, bu qanday amalga oshiriladi degan biz ekspertlar bilan gaplashdik, suhbatlashdik. Asosiy bu yerda ikkita masala bor. Birinchi navbatda sinf xonada o'quvchining mustaqil faoliyatini qo'llab-quvvatlash. Ya'ni o'sha o'qituvchi doskadagi yagona hakam emas yoki sinf xonadagi yakka hokim emas, balkim o'qituvchi bu bevosita o'quvchini yo'naltirib turuvchi fasilitator. Ya'ni sinf xonada ko'proq o'quvchining o'zi faol bo'lishi kerak. Biz 20 ga yaqin ko'nikmalarni saralab oldik. Ijodiy fikrlash, kreativ fikrlash, nostandart fikrlash kabi va shu ko'nikmalar atrofida fanlarni rivojlantirishga harakat qilishni boshladik. Aytishim mumkin, ikkinchi eng muhim jihat bu individual qiziqishlarga asoslangan ta'lim yo'liga qo'yish. Ya'ni o'quvchining qiziqishlarini hisobga olgan holda unga ta'lim berish. U nimani xohlayapti? Undagi o'sha ko'nikma yoki undagi iqtidor qayerga qarab ketyapti? Endi har bir odamga individual yondashuv degan narsalar bor. Mana shuni ko'proq harakat qilyapmiz. Misol uchun variativ o'quv rejalar qilinyapti, dasturlar qilinyapti. Davlat ta'lim standartlarida deylik, har bir fanning oldiga maqsad qo'yildi. Eng katta yutug'imiz o'ylayman shu bo'ldi. Har bir fan endi ochib berildi. Bu fan qayerga odam tayyorlaydi? Qaysi sohaga odam tayyorlaydi? Ya'ni milliy o'quv dasturi ko'p gapirilyapti. Milliy o'quv dasturida deylik, o'sha har bir fanni konsepsiyasi mavjud. Shu konsepsiyada har bir fanni oldiga maqsad qo'yib chiqildiki, o'qituvchi ham va darslik muallifi ham buni deylik, darslikni yozayotganda yoki o'qituvchi dars o'tayotganda o'sha davlat ta'lim standartlari bilan ishlasin va mana shu ko'nikmalarni hisobga olib darsini tashkil qilsin degan maqsad bor. Afsuski bizda deylik, o'qituvchilar o'zi darsliklarga o'rganib qolishgan va biz shunaqa bir deylik, o'sha vazifa qo'yilganda shaxsan mening oldimda, ko'z oldimda qorong'ulik edi. Biz qana qilamiz, qaysi yo'ldan boramiz darslik tayyorlashda? Nashriyotlar ochiqchasiga aytishdiki, biz deylik, bugun darslik tayyorlash salohiyatiga ega emasmiz degan fikrlarni bildirishdi. Ya'ni buni eng katta sababi nima? Eng katta sababi mualliflar maktabining qarib qolganligida, keksayib qolganlik. Ularning aksariyati o'tib ketgan va yillar davomida bu tizimda shogird tayyorlanmagan. Aynan mualliflar maktabida, ya'ni yosh mualliflar maktabiga ehtiyoj borligini sezdik va ya'ni nashriyotlarga biz avvalambor zamonaviy darslik o'zi qanday bo'ladi degan savolga javob topishga yordam berishimiz kerak edi. Ko'rsatib berishimiz kerak edi. Hozirgi kunda bitta shu milliy o'quv dasturini yaratishda 246 nafar mahalliy ekspertlar qatnashdi. Hozirgacha biz 21 nafar, 20dan oshiq xalqaro ekspertlar bilan ishlayapmiz. Bugun aytishim mumkinki 350dan oshiq bugun o'qituvchilardan iborat, metodistlardan iborat, olimlardan iborat va xalqaro ekspertlardan iborat mahalliy, umuman shu milliy mualliflar maktabi
Yoshlardan iborat deng-da, yosh qancha o'rtacha? Yoshlardan iborat. Mana misol uchun buni tahlil bilan ham aytishim mumkin. O'rtacha yoshi mualliflarimizda 40-45 yoshda. Darsliklar 17 yil avval yangilangan ekan. Shu bir qanaqadir yangilishlardan o'tgan, lekin agar solishtiradigan bo'lsangiz, 17-20 yil oldingi darsliklar ham avvalgi mazmunini aytayapsiz-da siz hozir. Mazmunini o'rgandi. Mazmunini aytayapman. Va format masalasi ham xuddi shunaqa. Yani hozir faqat mazmunga qaraydigan bo'lsa, misol uchun oldingi 20 yil oldingi darsliklarning mazmuni ham avvalgi darsliklardan tubdan farq qilmagan. Va buni asosiy sababi o'zi dunyoda nima bo'lyapti bu yo'nalishda degan savolga harakatlar bo'lgan javob topishga. Lekin bu ayrimgina bir misol uchun xorij tillar qaysir ma'noda o'zgartirilgan, darsliklar o'zgargan, yangilik kirib kelgan format masalasini oladigan bo'lsak, biz o'sha 2020 yilda juda ko'plab mamlakatimizni xorijdagi elchixonalar orqali va do'stlarimiz orqali darsliklarni keltira boshladik va xalqaro ekspertlarning fikrini o'rgana boshladik. Misol uchun men bitta misol aytaman sizga. O'sha xalqaro tajriba masalasida bugun butun dunyoda o'qitiladigan tabiiy fanlar mana dars fani bor, tabiiy fanlar bu bizning yangi darsliklarimiz 3-sinf va 6 sınıftan yangi darsliklarimiz. Bu darsliklar ustida o'sha qaysir ma'noda taqrizchi sifatida turgan va darsliklarda bevosita bosh bo'lgan ekspertimiz Oxford nashriyotining muallifi hisoblanadi tabiiy fanlar yo'nalishida. U darsliklar qanday bo'lishi yoki deylik uni formati, ichki dizayni bo'yicha ham ko'rib, nafaqat mazmun, balki dizayn ko'rinishida ham bu narsani bevosita biz ulardan feedback olib turganmiz. Aytmoqchimanki, butun dunyoda darsliklarning formati mana shu formatda. Chunki bu o'quvchi uchun bu qulay. Endi to'g'ri ko'tarib yurishga noqulay bo'lishi mumkin, sumkaga sig'masligi mumkin, lekin afsuski bugun sumkalarimiz kichrayib ketyapti. Kitob javoniga ham sig'maskanda biz sinab ko'rdik, o'sha maktablardagi o'sha nima deydi, sobiq ittifoq davridan beri kelayotgan o'sha kitob javonlariga ham chunki sal hali uzunlik qilyapti. Bu endi kitob javonda turmaslik kerak bu kitob bunday olganda. Lekin bu narsa nima desam, men ochib qaradim, o'zimni fikrimni, chetdagi fikrimni aytmoqchiman. Kitob juda illyustratsiyalarga boy yasalgan, tipografiyalarimiz ham ancha harakat qilibdi, rangli. Oldingi kitoblarga solishtirsa shu ramkasi ko'p bo'lardi, mashq nomeri qizil harf bilan yoziladi, bo'ldi, rangda shunda qo'llaniladi. Oq qora monoxrom kitoblar bo'ladi. Hozir juda bir rangli, bir boshqacha chiqyapti ekan. Shu katta bo'lishiga shu butun dunyoda shundaymi? O'zi bu men xabarim yo'q, sizlar baribir o'rgangan bo'lib chiqasizlar. Butun dunyoda qabul qilingan standartmi? Masalan, butun dunyoda. Biz kitoblarning standarti bo'lar ekan, men hech e'tibor bermaganmiz. O'zim bo'lmasa poligrafiya sohasida ishlaganman, gazeta chiqarganman, o'sha Yangi yo'l O'zbekiston nashriyotlarida gazeta bosganmiz vaqtida kitoblar qanday bosiladi? O'sha paytlar ham bosiladi kitob yerlarda, qanday bosilish jarayonini ko'rganman. O'rta format hisoblangan A5 formatga yaqin hajmdagi kitoblardan A4 formatga o'tib, qo'pol qilib tushuntirilsa-da, bu yirik format deyilar ekan. Shuni joriy qilinishiga asosiy sabab nima bo'ldi? Asosiy sabab bu yerda o'quvchi uchun darslik qiziqarli tuyulishi kerak. O'quvchi uchun jozibador tuyulishi kerak. O'quvchi uchun qiziq tuyulishi kerak. Mana shunaqa holatlar bo'lganki, siz deylik o'sha eski darsliklarni olib qaraydigan bo'lsak, biz endi uni daftar darsliklar deymizda, daftar shaklidagi darsliklar bo'lgan, yozuvlar kichrayib ketgan, tasvirlar kichrayib ketgan. Bu bola uchun zerikarli. Bugungi kunda, bugungi dunyodagi bolani siz bu tasvirlar bilan, bu illyustratsiyalar bilan ushlab tura olmaysiz. Bugungi bolalar ular deylik o'sha aqlli texnologiyalar bolalari, vizual dunyoda yashayotgan bolalar. Va bu o'rinda agar darslik orqada qolib ketadigan bo'lsa, darslik o'z jozibadorligini yo'qotadi. Ko'proq bu smartfon, deylik, o'sha smartfonlarga o'rgangan, bugun smartfonni bevosita foydalanayotgan bolalar uchun bunaqa kichkina darslikni chiqarish va bunaqa kichkina illyustratsiyalarni berish bu zerikarli bo'ladi bola uchun. Bu kitoblarni masalan men e'tibor berib qarang, bosma toboqlari oshgan, kitoblarni og'irlashi, sampin degan normalar bor. Ularga sal haligi zid bo'lib qolmaydimi shu to'g'risiga gapirib? Shu tomonlari o'rganilganmi masalani? Masalan, 5 kitob bo'lsa, aytaylik 400 grammdan bo'lsa 2 kilo. Mana og'irliklari, mana shu normalarga ham e'tibor berilganmi sanitariya? Bu hammasi deylik, har bitta darsligimiz bu sanpin o'sha tekshiruvdan o'tkaziladi. Bu belgilab berilgan.
Endi mana bir jihatni aytmoqchiman. Bugun bosilayotgan qog'ozlar nisbatan yengil qog'ozlar bular. Ya'ni format o'zgargani bilan bu og'irlik o'zgarmaydi. Yani to'g'ri, ayrim darsliklarda bu farq qilishi mumkin, lekin imkon bugun deylik Sampinning o'zini qarorlari bor, o'zini me'yorlari bor va har bitta darsligimiz Sampin tekshiruvidan o'tkaziladi. Bu qog'ozi sifati bo'yicha ham deylik tarkib bo'yicha ham yoki bu og'irlik nuqtai nazaridan ham Sampin tekshiruvidan o'tkaziladi. Birinchi sinflarda darsliklar soni mana jadval chiqdi, juda ko'payib ketgan. Endi buni yarmisi mashq daftari bo'lishi kerak, mana bilishimcha darslar qo'limga tushganda bir qaradim, mashq daftarlari hattoki o'sha tabiiy fanlarga ham mashq daftarlari qilinibdi. Ayrim darsliklarni olaylikda, masalan, o'sha texnologiya degan darslar bor ekan, masalan, musiqa degan darslar bor ekan. Hozir o'zingiz juda yaxshi aytdingiz-da, masalan, musiqa kabi fanlarni uni kitob qilib chiqarish shart emas nazarimda. Uni multimedia darslik ko'rinishida qilib, masalan, o'zingizni mana shu markazingizda o'sha yerda tayyorlab, buni eshitish, buni bir vizual bir narsa qilib, mana shunaqa elektron darsliklar qilinmayaptimi? Hammasini kitobda chop etib, qog'oz sarf qilish shart emasmi bunaqa narsalar? Fanlarni optimallashtirish tendensiyasi ketyapti butun dunyoda. Ya'ni fanlar soni qisqarib boryapti. Mana misol uchun Finlandiyada deylik fenomenal ta'lim, ularda ko'proq mehnat bozori ehtiyojiga qarab belgilab olishadi. Deylik mehnat bozoriga dasturchi kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki axborot texnologiyalari mutaxassisi, grafik dizayner kerak bo'ladigan bo'lsa, xo'p, o'sha yaxshi grafik dizaynerni o'qitish uchun, tayyorlash uchun unga nimani o'qitish kerak? Ya'ni bir vaqtning o'zida unga tasviriy san'atni o'qitish kerak, axborot texnologiyalarini o'qitish kerak, yoki deylik texnologiyani o'qitish kerak bir vaqtning o'zida. Ya'ni o'sha bir soatni ichida mana shu uchta yo'nalish bo'yicha, ya'ni qorishiq fanlar ko'payib ketyapti. Misol uchun musiqa fanidan xuddi siz aytgandek, karaoke uslubida yoki Sibelius deydi, shu uslubda o'zlari kuylash imkoniyatini beruvchi multimedia ilovalar qilinyapti. Va bizda boshqacha bir taklif borki, misol uchun deylik adabiyotdan, musiqadan antologiyalarni qilish va maktablarga antologiyalarni yetkazish va o'qituvchiga mustaqil ravishda o'z dasturini tuzish imkoniyatini berish. Ya'ni moslashuvchan dastur bo'ladi. Deylik, biz bugungi kunda musiqa darsligida kimnidir beramizdi, butun O'zbekistondagi yoshlar o'shani o'qish kerak bo'ladi, o'shani kuylash kerak bo'ladi. Lekin misol uchun Xorazmdagi o'quvchi uchun bu qiziqarli bo'lmasligi mumkin. Ya'ni bu o'qituvchiga o'zini darsini tashkil qilish, mustaqil tashkil qilish imkoniyatini beradi. Bu bizning birinchi taklifimiz. Va ikkinchi taklif bu siz aytgandek, buni multimedia orqali qilib bizda o'rganilyapti, lekin hali joriy qilingani yo'q shaklida hali bu narsalar. Yo'q, bu gaplaringizda. Bilasizmi, Shuhrat aka, mana 2 yildan beri shu sohada ishlayapman. Yangilikni amalga oshirish juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Mana misol tabiiy fanlar degan yo'nalishni, mana science, butun dunyoda science o'qitiladi. Eng katta muammomiz nima edi? Bu fanni joriy qilishda mana davlatimiz rahbari shu maxsus farmonlarda ham kiritilgan edi bu narsa, joriy qilish masalasi. Biz 5-sinf sinfga kelganda to'satdan kimyoga, fizikaga, geografiyaga duch kelamizdi. To'satdan duch kelib qolamiz. Ya'ni kutilmaganda duch kelamizdi. 80% o'quvchi bu fanlarni tushunmaydi. Qiynaladi. Chunki 1-sinf sinfdan boshlab bu fanlar uchun kerakli bo'ladigan deylik bilimlar spiralsimon o'qitishda berib kelinmaydi. Ya'ni biz tayyorlanmaymiz o'shanga duch kelguncha. Duch kelganda kutilmaganda murakkab mavzular chiqqandan keyin o'quvchi yomon ko'ra boshlaydi fanni. Bu sir emas, misol uchun meni ham yomon ko'rgan fanim bor, sizniki ham bo'lishi mumkin. Bu misol, u yomon ko'rishni tagida bilmaslik, tushunmaslik yotadi, lekin tushunmaslik, bilmaslikni tagida bu tushuntirmaslik yotadi, noto'g'ri ta'lim yotadi. Misol uchun Finlandiyada bir maktab direktoridan so'radim, maktabingizda 2-2 o'quvchi bormi desam, hayron qoldi. Agar maktabdayu. Endi pasozlashtir. Demak dedi, agar 2 o'quvchi bo'lsa, demak menda 2 o'qituvchi bor deyapti-da. O'qituvchi bormi? Shunga yarashmas fanlar deb bor. O'zingiz gapingizdan kelib chiqib. Mana misol uchun o'sha tabiiy fanlardagi eng katta muammolarni aytmoqchiman. Misol uchun tabiiy fanlarni 1-6 sinflarda joriy qildik. Buni yaxshi tomoni, biz fizikaga, kimyoga, geografiyaga o'quvchilarni 1 sinfdan boshlab tayyorlab kelamiz. Endi bu oldingi atrofimizdagi olam, tabiatshunoslik degan sal haligi atrofida aylangan mavzu atrofida aylangan fanlar emas. Bu tabiiy fanlar mana shu 6-6 fanni qamrab olib, bo'limli boblari bor. 1 sinfdan boshlab o'sha spiralsimon, ya'ni bitta mavzuga bola qayta-qayta duch keladi. Lekin takomillashib, o'sha har yili yana bir qadamga, bir pog'onaga o'sib boradi.
Ve bu yaxşı tomoni kimyo ertaga fizikaga duch kelganda tushunadi bola. Chunki unda fundament bor. Yaxshi tomoni yana bir yaxshi tomoni fanlarni uyg'unlikda o'rganadi. Fizikani ham, kimyoni ham, ya'ni mavzular bir-biriga bog'langan. Va nimada qiynaldik biz bu fanda? Qiynalgan tomonimiz bu fanni joriy qilganda o'sha misol uchun shunaqa holatlar bo'ldiki, pastki sinflarda savat yetishmasligi. Ya'ni biz bergan mavzuni o'zlashtirish uchun kerakli bo'lgan savatni ajratilmaganligi va biz majbur bo'ldik, misol uchun 6 sinfdan qaysidir tabiiy fandan olib pastga berdik, boshqa. Buning natijasida o'qituvchilarda juda katta norozilik kelib chiqdi savat bilan bog'liq. Yoki yana bir muammolardan biri hozir o'zi aytgandek bu o'qituvchi masalasi. Agar solishtiradigan bo'lsa, juda ko'p o'qituvchilar buni yangi yondashuvni tushunishi mumkin, lekin agar fido o'qituvchi bo'lsa, o'zi ishlaydigan bo'lsa, bu narsani bemalol tushunadi. Mana kecha o'zim poytaxtimizdagi maktabda bo'ldim, 39 maktabda. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi bilan gaplashdim. Va ular tajribalarni qilib ko'rishyapti birgalikda, o'quvchilar bilan birgalikda. To'g'ri, oson emas bu narsa. Bu samarasini ham, deylik, juda katta samarani ham hozirgi holatda kutish qiyin. Lekin baribir qilishimiz kerak bo'lgan muhim ish. Hozir bilishimcha shu 1-sinfdan 11-sinfgacha 1000ga yaqin darslik hali ustida ishlaysizlar, yana u 7 tilda chop etiladi, to'g'rimi? Katta qismi aniq fanlar matematikaga o'xshaganda bular tarjima bo'ladi. Ikki milliy tillar degan nimalar ham bor-da, masalan, rus tili, qozoq tili. Bular borasida qanday mutaxassislarni jalb qilyapsizlar? Darsliklar tayyorlashning eng qiyin jarayoni bu ularni tarjima qilish jarayoni. Birinchidan, tarjimada kadrlar yetishmovchiligi masalasi bor. Ikkinchidan, sifat masalasi bor. Ayniqsa mana shu rus tili masalasida yoki turkman tili masalasida juda ham nima deydi, kadrlar yetishmovchiligini his qilamiz. Mutaxassis yo'q deyarli. Deylik, rus tilida mutaxassislar bor, tarjimonlar bor, boshqa, lekin mana qardosh tillarda turkman tilida juda ham kam mutaxassislar bor. Misol uchun bizda Respublika ta'lim markazida bu tillar bo'yicha mutaxassislar bor, metodistlarimiz bor. Shu metodistlar atrofida bugun biz tarjimonlarni, mualliflarni, muharrirlarni, musahhihlarni yig'ganmiz va guruhlar bor. O'sha tarjimonlar guruhi bor, muharrirlar guruhi bor. Va necha kishi ishlaydi jami, shundan gapiring. 500 kishi ishlaydimi? Bugungi kunda 700 ga yaqin inson mana shu darsliklar sohasida ishlayapti. Aytish mumkin, mualliflarning o'zi bugun 350 ga yaqin bo'lsa, deylik 20 dan oshiq metodistlarimiz bor. 56 nafardan oshiq shu olimlar ishlaydi bu yo'nalishda, 53 nafar musahhih ishlaydi, 19 nafar rassom ishlaydi, 15 nafar dizayner hamda 19 nafar sahifalovchi ishlaydi. Darsliklarni tayyorlashni bosqich 15 ta bosqichi bor. Bosqichdan o'tadi bitta darslik tayyor bo'lguncha. Bu qo'lyozmadan tortib, undan keyin tahrir, sahifalash va bundan keyingi jarayonlar bevosita mas'ul bo'lgan tashkilotlardan taqrizlar olish. Misol uchun matematika fani matematika instituti bilan birgalikda yaratildi. Bevosita shu fayl boradi, keladi, boradi, keladi. Mana shu o'rtada hamma kamchiliklar tuzatiladi, takomillashtiriladi. Sekin-sekin o'sha nimamizga kelyapmiz. Ta'lim markazining vazifasi o'sha darslikni yaratib, tekshirib, taqrizlarni olib, tayyor ko'rinishga keltirish xolos. Mana maketlar, to'g'rimi? Mana shu darslikni kim chop etadi deb, keyin tipografiyalar o'rtasida tender bo'ladi shekilda. Shu bilan sizlar ishlaring to'xtaydi, darslikni tayyor holatga keltirib. Shundan buyon yana qanaqadir tipografiyalar tavsiyalar ham berasizlar. Yo'q, biz mana fayl tayyor bo'lgandan keyin bu faylimiz vazirlikka taqdim etiladi. Vazirlikdagi vakolatli tashkilot bu tenderni tashkil qiladi, o'tkazadi va tender o'tkazgandan keyin faylni biz yetkazamiz va bu o'rtada pechat jarayonida ham biz ishtirok etamiz. Qaysi ma'noda? Misol uchun siz olib borgan fayl ularni texnika standartiga tushmasligi mumkin, rangi o'zgarib ketishi mumkin yoki formatida farq qilishi mumkin, o'lchamida o'lchamini o'zgartirish kerak bo'lishi mumkin. Mana shu jarayonlarda bizni texniklarimiz ishtirok etishadi va mana misol uchun shunaqa holat bo'ladi, ba'zida qizil rang pushti chiqib qolishi mumkin yoki pushti rang qizil chiqib qolishi mumkin. O'sha jarayonlarni ham biz borib ko'rib o'rganamiz sifat nuqtai nazaridan. Keyingi kunlarda mana shu darsliklarni narxi keskin ijara narxi ko'tarilishi munosabati bilan katta shov-shuv kelib chiqdi internetda. Ota-onalar o'rtasida bu narsani to'lashga tayyor bo'lganlari ham bo'ldi, e'tiroz bildirganlari ham bo'ldi.
Şu cümleden sizde rahbarlık kılıkken taşkilat izgen tanatoşları atıldı da ne için şunday buldu da öyleyse? Ben hazır gap sözleri izden bilip durmuş ki derslikte çöp etiş cereyanı gibi fakat signalli numaralarda sıfat nazaratı bu içi aralaşasınlar. Başka hiç kim... No, sizde orun basarınız mı tender komisyası da borurken buldu. Katta komisyon tarkıbıda, 20 kişilik komisyon tarkıbıda sizde orun basarınız var. Allah sallam. Doğru mu? Doğru. Bu cereyanda bir cihatı var. Şu nashriyotlarni moddiy texnik bazasını o'rganish masalasi bu o'tgan yili bordi, o'rganilardi, ko'rilardi. Misol uchun hozir ham bu jarayonlar bor. Shu nuqtai nazardan bizdan tenderda mas'ul bor. Lekin asosiy tenderni biz o'tkazmaymiz. Biz haligi asosiy o'tkazuvchi tashkilotchi biz emasmiz. Endi juda katta axborot xuruji uyushtirildi, media xuruji uyushtirildi. Bu o'sha noma'lum akkauntlar tomonidan, noma'lum profillar tomonidan uyushtirildi. Buni asosiy sababi o'ylayman, birinchi navbatda bu ichkarini bilmaslik o'zi, darsliklar tayyorlash tizimini bilmaslik deb o'ylayapman. Ikkinchidan bu maqsadli uyushtirilgan bo'lishi ham mumkin deb o'ylayman. Ya'ni kim bugun biz o'sha bilasizmi, shunday ekan, men ishni boshlaganimda bir fikr bilan boshlaganman. O'zgarishga tayyor bo'lgan mualliflarni biz o'sha saralashdan o'tkazib, taklif qilib, ular bilan ishlashga jon-jon deb rozi bo'lganmiz. O'zgarishga tayyor mualliflarni. Lekin shunaqa holatlar bo'lganki, mualliflar eski narsalarni berib ketishyapti. Avvalgi darsliklarni berib, deylik, darsliklardagi kontentni berib ketishyapti. Mana darslik tayyor deb. Misol uchun bu holat juda ko'plab fanlar bilan bog'liq bo'ldi. Keyin mana shunaqa holatlarda biz majbur bo'ldik ulardan voz kechishga. Respublika ta'lim markazida faoliyat boshlaganimdan keyin juda ko'plab xodimlardan voz kechishga to'g'ri keldi. Bu maqsad, o'sha maqsad yo'lida, ya'ni davlatimiz rahbari tomonidan qo'yilgan topshiriqni bajarish uchun shu yo'ldan borildiki, birinchi navbatda jamoa kuchli bo'lishi kerak. Birinchi navbatda mualliflar jamoasi eng zo'r bo'lishi kerak. Va aytmoqchimanki, bu orada juda katta miqdorda dushman orttirib qo'ydik va bu maqsadli uyushtirilgan bo'lishi ham mumkin deb o'ylayman. Respublika ta'lim markazi 2020-yilda tuzilmagan, oldindan bo'lgan, to'g'rimi? Bilishimcha. Bu 30 yildan oshiq. Bor. Mustaqillikdan keyin tuzilgan. O'sha masalan prezident qarori bilan sizlarga katta dasturlar yaratish bo'yicha vakolat berilgandan keyin, o'sha 2020-yil, undan oldin darsliklarni tayyorlash jarayoni qanday bo'lgan? O'zi kim yaratgan uni? Qanday bo'lgan? Nashriyotlarning zimmasida bo'lgan. Bu yerda Respublika ta'lim markazini o'rni endi nima deydi, qisman bo'lgan deyish mumkin, chunki Respublika ta'lim markazida ish boshlaganimda shunaqa holat bo'ldi. Biz o'shanda hali darslik tayyorlamas edik. O'zimni boshimdan o'tgan voqea, bir darslikdagi bir joyni o'zgartirish uchun, bir fon qo'yish uchun juda katta muammo bo'lgan. Ya'ni nashriyotdagi dizayner o'zgartirmayman deydi. Muallif o'zgartirmayman deydi, kontentni o'zgartirmayman deydi, dizayner dizaynni o'zgartirmayman deydi, rassom rasm chizib bermayman deydi. Juda katta muammoga duch kelganmiz shunaqa holatda. Endi birinchidan, darsliklarni o'zi akademik tilda yozilganligi uchun u o'quvchiga murakkablik qilardi aksariyati. Ikkinchidan, o'quvchini bilmagan odam yozgan aksariyat hollarda darslikni. O'qituvchining ishtiroki deyarli sezilmagan. Bugun men aytayotgan 325 nafar muallifning 56% o'qituvchilar, amaliyotchi o'qituvchilar. O'qituvchi biladi o'quvchiga nima qiziqligini. O'quvchini ijtimoiy, ruhiy, jismoniy rivojlanishini biz hisobga olib, agar darslik yozmasak, bugungi o'quvchi uchun bu darslik qiziqarli emas, o'qimaydi uni. Topshiriqlar ham xuddi shunaqa, metodika ham xuddi shunaqa, ya'ni ichidagi topshiriqlar, metodika bevosita qiziq bo'lishi kerak, hayot bilan bog'liq bo'lishi kerak, o'quvchida ko'nikma shakllantirish kerak. Shunchaki deylik, yod olishga yo'naltirilgan kontent bo'lishi kerak emas. O'sha yillarda biz shuni anglagan holda darsliklarni birgalikda, nashriyotlar bilan birgalikda o'zgartirishga harakat qilib ko'rdik, lekin afsuski mana shunaqa muammolarga duch keldik. Kuchlaringiz ham yetmagandir. Kuchimiz yetmagan, ya'ni muallif deylik, shu narsaga menga alam qilib ketgan, deylik, mualliflar bizni xodimlarni nazar pisand qilishmagan. Sen nimani bilasan? Sen o'zi kimsan? Misol uchun shunaqa holatlar bo'lganki, o'zini hattoki ilmiy darajasini pesh qilib mualliflarni o'sha past ko'rgan, past nazarda qaragan metodistlarga, bizning xodimlarga past nazarda qaragan holatlar bo'ldi. Va shunda tushundimki, biz bu kayfiyatda va bunaqa
vaziyatni o'zgarish qila olmaymiz. Ko'rdikki, bildikki, bu yerda eng katta masala bu mualliflar bilan bog'liq. Bizga yangi boshlar kerak edi, yangi kalla, yangi miya kerak edi bizga. Bu masala davlat rahbariga ham taqdim qilindi. Shu masala ko'tarildi. Bir o'zbekcha modelini taqdim qildik biz darsliklarni yangilashni. Eng yaxshi o'qituvchi, eng yaxshi olim, eng yaxshi ekspert, xalqaro ekspert, eng yaxshi fan metodistidan iborat jamoalarni tuzib va shu jamoalar uchun sharoit yaratib berib va ishni davlat ta'lim standartlaridan boshlash. Biz o'zi qanaqa fuqaroni xohlayapmiz? Bugungi fuqaro qanday bo'lishi kerak degan savolga uni chizib berdik, o'sha standartlar bilan chizib. Undan keyin bu fuqaro shakllanishi uchun, tarbiyalanishi uchun biz unga nimani o'qitishimiz kerak edi, ya'ni o'quv dasturini shakllantirishga kirishdik. Bu o'quv dasturlarini ham va undan keyin o'quv dasturlardan keyin darslik loyihalari yaratdik. Yana bitta shunaqa savol bor. Biz darslarimiz shu o'qituvchi nashriyoti, Sharq kompaniyasi, O'zbekiston nashriyoti, Yangiyo'l Polygraph Service, mana shu ilgari Yangiyo'l kitob fabrikasi bo'lgan, Sovet vaqtidan beri kitob bosadigan fabrika. Shu yerda boshlab ko'nikib qolgandik. Hozir mana bu darsliklar 2021 yildan boshlab yangilanyapti. Bilishimcha 2021-22 darslarni oshqalab, ayniqsa bu yilgi tenderlarni ko'rsak, juda ham ko'p yangi xususiy korxonalar ham bosishga haliga qilinyapti ekan, o'sha qatnashib yutib olgan o'sha lotlarni. Bu sifatga ta'sir qilmaydimi? Tam tajriba sohada degan narsa bor, boshqa bor. Masalan, Yangiyo'l, O'zbekiston, Color Pact ko'p gapiryapti. Color Pact ham azaldan tajribasi bor, masalan, o'sha kitob jurnal bosishda. Lekin yangilar borasida ozgina tushunmovchiliklar kelib chiqyapti, har xil gap so'zlar, shubha gumonlar uyg'onishiga sabab bo'lyapti. Ularni qanday tenderda qatnashishdan oldin borib qandaydir tajribasi bormi? Chunki kitoblar 500,000+ bosiladi. O'zbek tilidagi kitoblar 500,000 tiraj atrofida bosiladi. Undan tashqari qolgan 6 ta tilda kitobni bosish kerak. Shu narsalar o'rganilganmi yo'qmi? Bu jihatlar mana xabarim bor. Bu jarayon ilk boshlanganda har bir qatnashadigan tashkilot bosmaxonalar faoliyati uni deylik o'sha salohiyati o'rganib kelingan. Va biz tender e'lon qilganda hamma texnik parametrlar qo'yib beriladi, o'sha texnik parametrlar bo'yicha qabul qilinadi, signal qabul qilinadi, darslik signali va undan keyin o'sha bo'yicha qabul jarayonida ham o'sha jihatlarga e'tibor qaratiladi. Endi mana bugun hozirgi kungacha bo'ladi, shunaqa holatlar bo'ladi, ba'zida deylik qog'ozdan aldamoqchi bo'lishadi. Yoki deylik qaysidir bir sifat nuqtai nazaridan aldamoqchi bo'lishadi. Bu qabul jarayoniga bevosita mana vazirlik tomonidan amalga oshirib, qabulda bizni ham mutaxassislar qatnashishadi. Ko'rib, o'rganib, o'sha qabul jarayonida bu jihatlar ko'riladi. Endi yaxshi tomoni bugun o'sha erkin raqobat muhiti. Mana shaxsan misol uchun rahbariyat topshirig'i shunday bo'lganki, agar qaysidir nashriyot qaysidir bosmaxona sifatsiz bosadigan bo'lsa, aldaydigan bo'lsa, uni deylik keyinchalik uni barcha tenderlardan chetlashtirish masalasi qo'yilgan va hammaga bu aytilgan, hamma ishtirokchilarga aytilgan. Shuning uchun sifat bu birlamchi masala. Endi buni nazorat qilish uchun harakat qilinyapti va bu yil deylik o'sha hamma endi 500-600 ming nusxani nazorat qilish qiyin. Buni eng yaxshi yo'li darsliklar yetib borgandan keyin o'qituvchilar orqali feedback olish. Lekin men o'ylaymanki, bilasizmi, misol shunaqa holatlar bo'lganki, o'sha monopol bosmaxonalar davrida sifatni tushib ketish ham shu bilan bog'liq bo'lgan. Lekin bugun mana shu raqobatning ochilishi bu rang-barang darsliklarning chiqishiga xizmat qiladi. Baribir 1 yil, 2 yil qaysidir deylik kimlandir holatlar kuzatilishi mumkin, lekin oxir-oqibat bu o'z-o'zidan yangi nomlarni chiqib kelishi sifatga xizmat qiladi deb o'ylayman. Nimaga xalqaro tenderlar o'tkazilmaydi? Masalan, shu darsliklarni bosa oladigan Turkiyadagi davlatlar bor. O'sha Finlandiyani o'zi finski qog'ozga bosiladi, Finlandiyani jalb qilish mumkindir. Bu bosib beradilar, ularda texnologiya bor shunaqa. Sizlar formani tayyorlab, maketni tayyorlab berganlaringizdan keyin uni Xitoyda bosadimi, qayerda bosadi, farqi yo'q-ku. Nimaga mana shuni xalqaro tenderlar ham o'tkazsa bo'lmaydi? Xorijda bosilayotgan darsliklar ham bor. Endi o'zimizni o'sha bosmaxonalar deylik qaysidir qismini xorijda ham bosib kelishyapti. Va mani bilishim bo'yicha bizni qonunchilikda bu bo'yicha taqiq yo'q.
xalqaro tender ham o'tkazish uchun qonunchiligimizda ham o'sha me'yorlar belgilab berilgan. Menimcha bu bo'yicha endi agar ishtirok etuvchi tashkilotlar bo'ladigan bo'lsa, ular ham bemalol qatnasha olishadi. Buni aytayotganimga sabab, masalan, bu yil 4-ta sinfda 3, 6, 7, 10-chi sinflarda darslik to'liq yangilanishi nazarda tutilgan, faqat 3-chi sinfga yetib kelibdi maktablarga. Xalq ta'lim vazirligi noyabr oyigacha hammasini ta'minlaymiz deb va'da berdi. Ular barcha maktab o'sha yangilangan darslar yetib boradi deb. Demak, bizning tipografiyalarimiz qanaqadir ulgurmayapti yangi o'quv yiligacha hali qilishga. Nima dedingiz? Masalan, sizlarda u darslikda yangilangan darsliklarning maketi kechikish bo'lmagandir yoki sizlarda bo'ldimi kechikish bo'ldimi qanaqa? Bu jarayonda mana misol uchun o'sha darsliklar bilan bog'liq jarayon, bu biz yanvardan ish boshlaganmiz va biz martlardan, aprellardan boshlab shu 3-chi sinflarni taqdim qilishni boshladik. Ya'ni bizda 3-chi sinflar deyarli tayyor turgandi va undan boshlandi, o'sha davrdan boshlandi. Bu yerda endi asosan tender o'tkazish jarayonlari bor, u vaqtni oladigan jarayonlari bor. Va qisman deylik bir darslikni tayyorlash uchun kamida 3-4 oy vaqt ketib qoladi. Sentyabr holatda biz 300 nomdagi o'quv metodik adabiyotlarni topshirgandik, fayllarni topshirgandik va jarayonlar, bosqich jarayonlari bu bahordan boshlangan. Deylik joriy yilda, o'sha bu yil biz 64 million nusxa o'quv metodik adabiyotlar bosishi reja qilingan edi. Va 64 million nusxa bu, agar bizdagi bosmaxonalarni olib qaraydigan bo'lsak, agar hammasi bosish jarayoni o'sha bir vaqtda ishlab bosha qiladigan bo'lsa, buni deylik bemalol uddalay olishadi bu jarayon. Faqat bu yerda endi tender jarayonlari bor, o'sha qayta retender bo'lgan jarayonlar bo'lib o'tdi. Ya'ni mana shu jarayonlar ham biroz vaqtni surilishiga olib keldi. O'zi mana shuni biz hisobga olib, yilning oxirigacha belgilab berilgan darsliklar bilan ta'minlash. O'sha topshiriqda ham yil oxirigacha belgilab berilgan edi. Endi bunda misol avtomatlashgan va zamonaviy texnikaga ega bugungi kunda bosmaxonalar bemalol bu bir mavsumda 40-50 million nusxani ham bosa olishadi. Umuman mana shu darsliklarni yangilash jarayoni qachon nihoyasiga yetkaziladi? 2023 yil deb olsak, o'sha yangi o'quv yiligacha 23-24 o'quv yiligacha maktab darsliklari yangilanib bo'linadi. Qanaqa reja qo'ygansizlar? 2025 yilga qadar bu jarayonlar yakunlanadi. Ya'ni biz demak keyingi yil va undan keyingi yil davomida o'sha 4-5 sinf va 8-9, 11 sinflarni tayyorlashni rejalashtirganmiz. 2025 yilda darsliklar tayyorlanish jarayoni o'sha yakunlanadi. Bu milliy o'quv dasturi to'liq amaliyotga joriy qilinadi. Yana bitta shunaqa savol bermoqchiman. Sizning fikringizni bilmoqchiman. To'g'ri, bu sizga taalluqlimi, yo'qmi? Men o'qitish jarayoni, mana ta'lim standarti haqida gapiryapsiz. Umuman bolalarni qiziqishiga qarab, hozir endi ixtisoslashgan maktablar, prezident maktabi bunaqa narsalar ochilib ketdi. Umuman, umum ta'lim maktablarida ham hamma o'quvchilarni birdek qilib o'qitmasdan, masalan, aniq fanga qiziqadiganlari bir yo'nalishdan gumanitar fanlarga qiziqadigan, bir yo'nalishdan olib ketib yoki sport, musiqaga qiziqadiganlarni bir alohida tayyorlab, bir qanaqadir shunaqa yo'nalishda ish olib borilmayapti bizlar. Bu bo'yicha olib borilyapti. Mana biz yuqori sinfda shunaqa bir tajriba qilib ko'rildi bir yil davomida. Variativ o'quv rejalar qilib ko'rildi, ya'ni tanlab o'qish. Qaysidir fanlarni, misol uchun, deylik, o'zi tanlab, o'zini kelajak rejalaridan kelib chiqib o'qiydi. Va mana shu narsani endi bu yil 7-chi sinfdan joriy qilinyapti, ya'ni 7-chi sinfdan boshlab o'quvchi ham o'sha tanlab o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. Lekin yuqorida aytganimdek, bu bo'yicha muammolar bor. Ya'ni u tanlab o'qiydigan bo'lsa, deylik, qaysidir bu bizada bilasiz, misol o'quvchi deylik savod bilan bog'liq. Deylik qaysidir fanni agar bola o'qimayman desa, u fandagi o'qituvchi deylik maoshi qanday bo'ladi yoki nima bo'ladi? O'qituvchilarning maoshini o'ylab, bu juda ko'p narsani qo'yib beryapti ekamiz. Ishsiz qolib ketmasin deb boshqa ko'p tajribalar ham shunga borib taqaladi shekillida. O gapingiz haqiqatda shunga o'tyapmizki, savoddan ko'ra ko'proq o'qituvchi natijasiga qarab oylik to'lash tizimi hozir o'rganilyapti, shunga o'tishga harakat qilinyapti.
O'ylayman ki, mana shu savod masalasi yechilsa, ko'p narsa o'z-o'zidan yechilib ketadi. Juda bir yaxshi suhbat qildik deb o'ylayman. Ancha savollarga javob topdik. Vaqtingizni ajratib biz bilan suhbatlashganingiz uchun rahmat. Bironta yana bir men bermagan savolim bo'lsa, qanaqadir bir aytmoqchi bo'lgan o'zingizning fikringiz bo'lsa, bildirib olishingiz mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, fursatdan foydalanib, shu media qurilishlari, axborot qurilishlari oqibatida bugun bizni qilgan mehnatimiz, 2 yil davomida qilgan mehnatimiz deylik o'sha puchga chiqarish harakatlari bo'ldi. Go'yoki bu yerda o'sha davlat mablag'i talon-taroj qilishda ayblandi. Lekin vaholanki hali biz mualliflarga mehnat qilgan shu jamoaga hali mana shu darsliklar bo'yicha hali to'liq maoshini oyligini berganimiz yo'q. Endi mana to'lab beriladi. Aytmoqchimanki, shu jamoatchilikdan bu bizning yo'nalishimizdagi kishilarga baho berishmoqchi bo'lishsa, bugun o'sha uylariga kirib borgan yangi avlod darsliklarini ko'rib baho berishsin. Mehnatimizga o'shaga qarab baho berishsin. Va men misol uchun o'zim ham har kuni shu maktablarga borishga harakat qilaman va o'qituvchilar fikrini o'rganishga harakat qilaman. Nima kamchilik bo'ldi, qanday qilsak to'g'ri bo'ladi? Va aytmoqchimanki, bizning xatolarimiz ham bor, kamchiliklarimiz ham bo'lishi mumkin. Ana o'sha darsliklarimizda boshqada, lekin bir narsani unutmasligimiz kerakki, bizga juda ham qisqa vaqtda bu ishlar amalga oshirildi. Juda ham vaqtimiz qisqa edi. Bu 2 yilning ichida 6 sinf darsliklarini yangilanishi bu birorta mamlakatda kuzatilmagan fenomenal hodisa, men ishonch bilan ayta olaman. Chunki Finlandiyada mualliflar bilan suhbatlashganimda 1.5 yil kamida bu darslik loyiha sifatida yashashi kerak nashr qilinguniga qadar 1.5 yil. Lekin biz 1.5 yilning ichida 6 sinf darsliklarini 7 tilda tayyorlayapmiz. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim yurtdoshlarimizga ham o'sha bu jihatlar baho berganda mana shu jihatlarga qarab baho berish berishsa yaxshi bo'lardi. Darslik tayyorlash nashriyotlarga beriladigan bo'lsa nima bo'ladi degan savollar berilyapti. Agar biz birinchi maqsadimiz yuqorida aytganimdek mualliflar maktabini shakllantirib olishimiz kerak. Va bu mualliflar maktabi yordamida trenerlarni tayyorlashimiz kerak va trenerlar yordamida o'qituvchilarni o'zgartirishimiz kerak. O'qituvchilarimizni o'qitishimiz kerak. Biz shu yo'ldan boryapmiz. Agar deylik bir muddat mana shu 2025-gacha bu ishlar amalga oshiriladigan bo'lsa, bizda juda katta miqdorda mualliflar maktabi, ekspertlar maktabi shakllanadi. Mana undan keyin biz bozorni ochib yuborishimiz mumkin. Undan keyin u mualliflar nashriyotlar bilan o'zlari ishlashi mumkin to'g'ridan-to'g'ri. Ya'ni biz bu orada ham darsliklarni, ham ta'lim mazmunini o'zgartiramiz, ham salohiyat paydo bo'ladi, ham o'qituvchilarni o'zgartirishga imkoniyatimiz bo'ladi. Agar biz hozir bu jihat shundoq deylik, bizning ishlarimiz chala qolib, boshqatdan boshlanadigan bo'lsa, bu birinchi navbatda 2 yillik mehnat pushga chiqib ketadi degani. Ikkinchi navbatda bu ta'lim mazmunidagi islohotlar chala qolishini anglatadi. Shuning uchun mana shulardan, mana shu jihatlarni hisobga olgan holda bir agar biz vaziyatga to'g'ri baho bera olsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat, Shuhrat, suhbatingiz uchun. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Xudoga rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. Rahmat.